prezidentimizning ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmatlari o'rtasida eng yaxshi ma'naviy ma'rifiy ishlar targ'ibotchisi hamda eng yaxshi murabbiy ko'rik tanlovlari o'tkazildi. Qatnashchilarning tarbiyaviy ishlar, xizmat intizomi va qonuniylikka amal qilish, xodimbay ishlash ko'rsatkichlari, malaka toifasi, ijtimoiy himoya, vatanparvarlik burchagi, ma'naviyat va ma'rifat xonalarining jihozlanishi va boshqa qator yo'nalishlarda amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Eng yaxshi murabbiy ko'rik tanlovida esa shaxsiy tarkib o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, ma'naviy ma'rifiy, jismoniy jangovar, kasbiy tayyorgarlik, yosh xodimlarni vatanparvarlik, milliy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash borasidagi amaliy ishlar taqqoslandi. Tanlovda xodimlarning kasb ko'nikmasi, sohada amalga oshirilayotgan islohotlardan xabardorligi, yosh xodimlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, jinoyatchilikka qarshi kurashish, ma'rifiy bilimini muntazam oshirib borish kabi xislatlarga ham e'tibor qaratildi. Tanlov g'oliblari aniqlanib, munosib rag'batlantirildi. Shuningdek, qatnashchilar tanlovning respublika bosqichida ishtirok etish uchun yo'llanmani ham qo'lga kiritishdi. Avtomobil